Mana shu hovlini uyimizni egalari 300 ming dollarga sotib olishgan ekan, hurmatli obunachilar. Bitta ko'ringlar, hozirgi paytda narxi bundan arzon, videoni oxirida aytib o'taman. Yaxshi, fayzli mahallada joylashgan, markaziy kanalizatsiyasi bor. 3,5 sotixdan iborat ekan. Угловой ga qurilgan, baribir boshqacha bo'ladi. Bitta ko'ringlar, chiroyli daraxtlar ekilgan ekan. Gap bo'lishi mumkin emas. Bitta калитка, bu tarafda darvoza xonamiz bo'ladi. Endi uyimizni ichiga kiramiz. Bismillah. Uyga kirganimizda mana shunaqa fasad bizani kutib oladi. Zo'r, bu tarafda mashina qo'yish uchun bitta joyimiz bor. Uyimizni hovlisidan ham yerto'laga tushsak bo'ladi, ichidan ham tushsak bo'lar ekan. Bu tarafda yozgi oshxona, bitta hojatxona. Birinchi qavatda umumiy ikkita xona va bitta hol qismi bor. Hozir sizlarga mana shu joyni ko'rsatib beraman. Bemalol o'tirish uchun sharoit qilingan, kreslo, televizor, lyustralarni ko'rishingiz mumkin va mana shunaqa kattagina koridor. Endi ayollarimizni sevimli xonasi oshxonaga kiramiz. Oshxonani mebellarini qaranglar, hamma tomonlama yarashgan, ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli qilib remont qilingan ekan. Kattagina mehmonxonaga kiramiz. Mana shunaqa holatda lyustra, chiroyli gilam, radiatorlar, hamma xonamizda derazalar mavjud. Ikkinchi qavat, xudo xohlasa, keyingi videomizda chiqaramiz. Birinchi qavatimiz uchun umumiy санузел qismi hamma sharoit bilan birga va bitta ota-onalar uchun qilingan yotoqxona. O'zini ichida санузел qismi bor va hovlimizni orqa tarafga chiqish uchun joy. O'rtoqlar, bu hovlimiz Shakarchilar mahallasida joylashgan. Xo'p, narxi 270 ming dollar ekan. Yana kelishadigan joyi bor. 18 sotixli hovli, hurmatli obunachilar, bitta baho berib qo'yasizlar. O'rtoqlar, bunaqasiga biza birinchi marta kelishimiz, to'g'risini aytadigan bo'lsam, landshaft dizaynini o'zi ham alohida bir mavzu deydi-ku, daraxtlari, archalari. Mana bu hovli ichida lifti ham bor ekan, va yerto'la, birinchi qavat, ikkinchi qavat va mansardasi bo'ladi. Bu tarafda hovlini ichida yana bitta hovli. Alohida bino, ichida xonalari bilan, hamma narsasi bilan birgalikda ko'rishinglar mumkin. Bu tarafdan ko'rinishi, ikkita avtomat darvoza, ikki tabaqali калитка si, shunchaki zo'r. Inshaalloh, niyat qildim, xudo xohlasa, hammaga nasib qilsin shunaqa hovlida yashash. Manzili Bodomzor tarafda joylashgan. Bundoq qaraganimizda mana телебашня bo'ladi. Zo'ra, do'stlar, xudo xohlasa, tez kunda to'liq обзор ni chiqaramiz. Endi uyimizni ichiga kiramiz. To'g'risini aytsam, bir 10 tami xonasi bor, hojatxonani endi bir 15 tacha bor edi, санузел qismi. Hovlini ichiga kirdik, ko'rishinglar mumkin. Bu tarafda birinchi qavat umumiy санузел qismi bo'ladi va mehmonxonaga kirish joyi, прихожка deb aytadigan bo'lsak. Mana, bismillahi rohmanir rohim. Mana bunga lekin gap yo'q, zinalarini qaranglar, zo'ra. Birinchi qavatda umumiy to'rtta xonasi bor ekan, katta mehmonxona, oshxona. Oshxonadan boshlaylik. Mana bunaqa eshiklari, bu tarafda tapcham bor ekan, ko'rishinglar mumkin. Hamma texnikasi, mebellari итальянский va Yevropa mahsuloti ekan. Smek kompaniyasi tomonidan texnikalari. Mana bunaqa ikki tabaqali холодильник, bu ham Smek bo'ladi, смеситель lari ham. Bu tarafdan yana chiqish joyimiz, yerto'laga tushish. Do'stlar, juda ham zo'r hovlimizni mehr berib qilingan, uyimizni egalari o'zlari uchun qilganlar, albatta. Endi mana bu mehmonxonaga kiramiz. Katta mehmonxona, lyustralari, mebellari bilan birgalikda tayyor holatda bo'ladi. Zinasi yoqdi. Ikkinchi qavatda mansardasi ham bor, yerto'laga uchta tomondan tushsak bo'lar ekan. Mana lift, hol qismini ko'rishinglar mumkin, zo'r. Va mana bunaqa ota onalar uchun qilingan birinchi qavat yotoqxonasi bo'ladi. Kiramiz. Mana bu санузел qismiga gap yo'q, uzunligini qaranglar, ikki kishi uchun bo'lar ekan, gap yo'q. Niyat qildim, hammaga nasib qilsin, xudo xohlasa. Va mana bu hol qismini ko'rishinglar mumkin. To'liq videosini albatta chiqaramiz, videolarni oldik. Keyingi xonamizda yana bitta ota onalar uchun yotoqxona, ichida o'zini yuvinish xonasi bilan birga. Nima deysizlar, o'rtoqlar, uyimiz zo'rmi? Bodomzor tarafda joylashgan. Narxini har doimgidek yana aytmay tura qolaman, pastga yozib qo'yamiz. Bizani kuzatib boringlar. Hammaga nasib qilsin shunaqa hashamatli hovlida yashash. Mashalloh, yaqin orada bunaqa hashamatli hovlini reklama qilib ko'rsatib bermagandik. Hurmatli obunachilar, bitta ko'ringlar, uyimizni hol qismi, mehmonxona deb aytsak ham bo'ladi. Турецкий mebellar qo'yilgan, sifatli lyustra, remontlarni ko'ringlar. O'rtoqlar, Allohga oson, niyat qildim, hammamizga mana shunaqa hashamatli, chiroyli hovlida yashash nasib qilsin. Bitta sizlar bilan ko'rib chiqamiz 8 sotixli hovlimizni. Qaranglar, birinchi bo'lib ota onalar uchun qilingan mana bu yotoqxona. O'zini санузел qismi bor, sifatli mebellar qo'yilgan ekan. Bitta ko'ringlar, hamma narsalarni uyimizni egalari o'zlari uchun qilishgan. Kir moshina bor ekan bu xonada va kichkina birinchi bunisi oshxonamiz bo'ladi. Oshxonani mebellari ham juda ham chiroyli, televizorlar ko'rib turganinglardek. Bu tarafda uyimizni sauna basseyni bo'ladi. Mana bunisi menga yoqdi. Kattaligini qaranglar, gap yo'q. Konditsionerlari ham bor, uchta, ikki xil sauna, juda ham chiroyli qilib qilingan ekan. Va keyingi xonamiz endi kattaroq, studiya formatidagi bitta xonamizni ko'rib chiqamiz. Qaranglar mebellarini, zo'ra. Katta oshxona, ikkitadan zo'r холодильник lar, gilamlari, lyustralari, hammasi juda ham chiroyli, mehr berib qilingan ekan. Bu tarafda o'tirish uchun tepada bitta xonamiz bor, video davomida bitta ko'rsatib beramiz. Va mana yana bitta hovlimizda zo'ra, mashalloh, gap bo'lishi mumkin emas, shunaqa mehr berib, chiroyli qurishibdi uyimizni. Ikkita tomondan yerto'laga tushsak bo'lar ekan. Endi uyimizni birinchi qavatga kirib kelishga o'sha joyni ko'rsatib beraman. Shu bitta xonamizni va umumiy санузел qismi bor. Zo'ra, do'stlar, hammamizga nasib qilsin shunaqa hovlilar. Qaranglar, birinchi xonamiz, birinchi qavat uchun bu uyimizga kirib kelish hovlidan va umumiy санузел qismi, yerto'laga tushish, zinalarni qaranglar zo'rligini, ikkinchi qavatga chiqish. O'rtoqlar, 8 sotixdan iborat, yettita xonasi bor, ikkita xoll qismi bor, yaxlit yerto'la. Uyimiz Yunusobod tumanida joylashgan, Botanika bog'iga yaqin joyda bo'ladi. Uyimizni narxi nechi pul deb o'ylaysizlar? Mayli, pastga yozib qo'yamiz, aytmayman narxini, ko'rib olasizlar. Xudo xohlasa, to'liq videosini albatta chiqaramiz. Yakkasaroy tumani Salomatiniga kelganmiz, hurmatli obunachilar. Bu hovlimizni bitta ko'ringlar. Hammaga nasib qilsin. Mana bunaqa chiroyli archalar ekilgan, 100% tabiiy travertin toshlar ishlatilgan ekan. Darvozalarni ham ko'rishingiz mumkin. Tezroq ichiga kiramiz endi. Bismillah, mashina qo'yish uchun sharoitlari, ikkita tomondan kirish, hozir fasadni ko'rsatamiz. Mana bunaqa lyustralar qilingan ekan, gap yo'q lekin landshaft dizaynlarini ko'rishingiz mumkin. Fasadimiz mana shunaqa holatda, yozgi oshxonasi bor, hamma sharoitlari bor. Uyimizda 100% bitgan, mebel texnikasi bilan bo'ladi. Hozir uyimizni ichiga kiramiz, videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Oshxonadan boshlaymiz, hurmatli obunachilar. Bossak, mana shkaflari ko'tariladi va yopib qo'ysak bo'ladi. Bosch kompaniyasi tomonidan hamma texnikalar qilingan ekan, suvga filtrlar qo'yilgan, tayyor, yaxshi sifatli mebel ishlatilgan, televizorni ko'rishingiz mumkin, konditsionerlari bor va mana микроволновка, pechkalar. Bu tarafda o'tirish uchun mana sharoit qilingan ekan, konditsionerlari bor, zo'r. Bu tomondan mana kirib kelsak bo'lar ekan. O'rtoqlar, to'g'risi, niyat qildim, hammaga kamida mana shunaqa hovlida yashash nasib qilsin. Eshikdan kirib kelamiz, xonalarni ko'rishinglar mumkin. Umumiy ikkita xonamiz bor. Birinchi kattagina mehmonxonaga kiramiz. Mehmonxonamiz ham mana zo'r kamellar qilingan, yaxshi sifatli toshlar qilingan, ustiga lyustra, ichki dizaynlar, konditsioner, gap yo'q. Lekin mana bu narsa ham menga yoqdi, to'g'risi, juda ham zo'r chiqdi. Pastda sauna, basseynlari bor, tepada yana to'rtta xona bor. Birinchi qavatimiz uchun гардеробный va birinchi qavatimiz uchun ota onalar uchun qilingan mana shu yotoqxonamiz bor, oniks toshli, televizorlari bor. Uyimiz tayyor holatda va umumiy санузел qismi. Groy kompaniyasi tomonidan смеситель qo'yilgan ekan, zo'r. Mana bunaqa sifatli kafel emas, nomini aytuvdilar, hozir esimdan chiqib qoldi to'g'risi. Va sharoitini ko'rishinglar mumkin. O'rtoqlar, xudo xohlasa, to'liq videosini albatta chiqaramiz. Uyimizni narxini pastga yozib qo'yamiz, yana kelishadigan joyi bo'ladi, lekin bizani kuzatib boringlar. Uyimizni manga yoqdi, nasib qilsin hammaga. E'tiboringiz uchun rahmat. Hovli qidirib yurgan tanishlarimiz bo'lsa, mana shu videoni jo'natib qo'ysanglar bo'ladi. Hurmatli obunachilar, bitta shinamgina hovliga kelganman. Hozir ko'rishingiz mumkin. Umumiy yer maydoni 2,5 sotixdan iborat. Bemalol hovlimizga 3 ta 4 ta mashina sig'arkan va asosiysi markaziy kanalizatsiya bor. Yashil hududini ko'rishingiz mumkin. Keng, har tomonlama zo'r. Uyimizni fasadiga ham bitta baho berib qo'yasizlar. Manzilini video oxirida aytib o'taman. Uyimizni yerto'lasi ham bor. Endi ichiga kiramiz. Uy egalari o'zlari uchun mana shunaqa dizaynda chiroyli qilib remont qilishgan ekan. Bitta xona o'tirish uchun mana shunaqa sharoit qilib qo'yishibdi va oshxonamizni ko'rishingiz mumkin, mebel texnikalari bilan o'ziga yarashib turibdi va kameralar ham bor ekan. Bu xonamizda konditsionerni ko'rishingiz mumkin va kattagina mana shu mehmonxonamizga ham bitta baho berib qo'yasizlar. Gap bo'lishi mumkin emaslar, chiroyli lyustralar. Hozir biza birinchi qavatni ko'rsatib beryapmiz va birinchi qavatimiz uchun umumiy санузел qismi. Endi ikkinchi qavatga chiqamiz. Ko'rishingiz mumkin, mana shunaqa kattagina konditsioner turibdi, bemalol ikkinchi qavatda sovut olar. Endi birinchi yotoqxonaga kiramiz. Mana shu xonamiz bo'ladi. Bu uyimiz Sergeli tumani 3-aeroportga yaqin joyda joylashgan bo'ladi, o'rtoqlar. Umumiy 5 ta xonadan iborat, 6 ta desa ham bo'ladi va plyus oshxona, yerto'lasi ham bor. Ikkinchi qavatimizni umumiy санузел qismi, asosiysi markaziy kanalizatsiya ham bor ekan. Va mana shunaqa kattagina ota-onalar uchun qilingan yotoqxonani ko'rishingiz mumkin. Albatta hammaga narxi qiziq. 177 ming dollar uyimizni egalari baholadilar. Yana kelishadigan joyi bor, hurmatli obunachilar. Telefon qilinglar, e'tiboringiz uchun rahmat. Bir yil oldin bu joyga kelganimda hali bitmagandi. Faqatgina bitta dona hovli sotilgandi, hurmatli obunachilar. Oradan bir yil o'tib 16 ta hovlidan 15 tasi sotilibdi, faqat bitta dona qolibdi. Bu hovlilar bilan bo'lgan qiziq voqealar ko'p. Endi hozir buni gapirib o'tirsam vaqt ketib qoladi. Men maqsadga o'taman. Faqat bitta dona qolgan. Uyimizda mebel texnikasi bilan birga hamma narsasi tayyor, konditsionerlari bor. Xudo xohlasa, tez kunda to'liq videosini ham qo'yamiz, o'rtoqlar. Uyimizni egalari quruvchi akamiz скидка ga tushirgan ekanlar. Narxini video oxirida aytib o'tamiz. Manzili Sabzavot mahallasida joylashgan. Eng asosiysi markaziy kanalizatsiya bor, o'rtoqlar. Свет, suv, gaz, umuman muammo yo'q. Har tomonlama yaxshi. O'zi bitta dona qolgandan bilsanglar ham bo'ladi. Yon atrofi bitta ko'rsatib beraman. Qaranglar, gap yo'q lekin avtomat darvozalar, mana shunaqa калитка, archalar ekilgan. O'tgan yili bunaqa emasdi, o'rtoqlar. Mana shunaqa свет lar qo'yilgan ekan. Faqat shunisi qolgan. Ko'rishingiz mumkin, konditsionerlari bor. Bitta hozir qisqacha hovlimizni обзор qilib beraman. Bismillah, kirganimizda mana shunaqa hovli kutib oladi. Mana bunaqa jalyuzilar qo'yilgan. Uyimizni fasadiga bitta baho berib qo'yasizlar. Yozgi oshxona, bilmadim nechta konditsioner bor, ikkitami, uchtami, shunaqa bo'lsa kerak. Uyimizda umumiy 6 ta xonasi bor ekan. Alohida oshxona, 4 ta, 5 ta санузел lar bor. Брусчатка larni ham ko'rishingiz mumkin. Gap bo'lishi mumkin emas. Uyimizni narxi скидка da 215 ming bo'lgan ekan, 200 ming dollarga beraverar ekanlar. Xudo xohlasa, to'liq videosini chiqaramiz. Neoklassika stilida quruvchi akamiz ikkita yonma-yon bir xil hovli qurgan ekanlar. Bunisini sotib yuborgan ekanlar. Bunisi hozir под ключ holatda turibdi. Ko'rishingiz mumkin. Menga yoqqan tarafi yaxlit yerto'lasi bor ekan va remontlarini har bitta detallariga alohida e'tibor berib qilgan ekanlar. Hovlini ko'rsatib beramiz. Брусчатка larini ko'rishingiz mumkin. Yozgi oshxona bor, hovlimiz uchun hojatxona, markaziy kanalizatsiyalar bor. Sergeli Yangi Hayot tumani Shokir Ariq mahallasida joylashgan bu hovli yashil hudud, kichkinaroq bo'lsa ham, va mana shuni qo'l yuvish uchun раковина joyi. Uyimizni hovlisidan ham yerto'laga tushsak bo'ladi, uyimizni ichidan ham kirsak bo'lar ekan. Umumiy 6 ta xonasi bor ekan. Yerto'lada qo'shimcha yana 2 ta xona bor, hurmatli obunachilar. Birinchi qavatimizni холл qismi ko'rishingiz mumkin. Chiroyli qilib remont qilingan, декоративный ishlar qilingan ekan. Yerto'laga ichkaridan ham tushsak bo'ladi. Aytganimdek, oshxonani ko'rsatib beramiz. Kafellari yopishtirilgan, обои lar qilingan va yaxshi sifatli termo romlar qo'yilgan ekan. Qo'l uchida qilinmagan, bemalol kelib ko'rsanglar ham bo'ladi. Kattagina mehmonxonaga kiramiz. Remontini ko'ringlar, ikkitadan radiatorlar, mana bunaqa ishlar, attachentalar qilingan. Hammasi zo'r, o'rtoqlar. Va endi ota-onalar uchun qilingan yotoqxonaga kiramiz. O'zini ichida mana санузел qismi ham bor. Va birinchi qavatimizni umumiy санузел qismi. O'rtoqlar, vaqtimiz kam, birinchi qavat faqat ko'rsatib berdik. Xudo xohlasa, to'liq videosini chiqaramiz. Pastga narxini yozib qo'yamiz. Yana kelishadigan joy bor. Zo'r fayzli mahallada joylashgan ekan. Telefon qilinglar, e'tiboringiz uchun rahmat.